Sağ olun dostlar. Nima uchun AQSh sudi ba'zan jinoyatchilarga 1000 yildan ortiqroq qamoq jazosini beradi. Turli yangiliklar, seriallar orqali AQShda ma'lum bir jinoyatchiga bir necha karra umrbod yoki bir necha ming yillik qamoq jazolari berilganligini ko'rgan bo'lsangiz kerak. Albatta, bunday jazo o'tash uchun uning umri yetmasligi aniq. Unday bo'lsa, nima uchun federal qonunlar buni hisobga olmagan? Nima uchun ular bugungi kunga qadar odamlarning umri yetmaydigan darajada uzoq muddatli qamoq jazolarini tayinlar ekan? AQShda boshqa mamlakatlardan farqli ravishda ozodlikdan mahrum etish jazosi bir nechta moddalar bo'yicha umumlashtirilmaydi. Misol uchun bir qator jinoyatchilarni amalga oshirgan odamning jazosi muddatlari qo'shib chiqiladi. Shu tariqa jinoyatchilarning qamoq muddati 1000 yilga ham cho'zilib ketishi mumkin. Buni osonroq qilib o'lim jazosi almashtirish mumkin emasmi, deysizmi? Shuni aytish kerakki, AQShda o'lim jazosi bekor qilingan. Mahbusning qamoqdagi shartli ravishda ozod qilishlari uchun imkon beradigan minimal muddat mavjud. Shu tariqa o'ta xavfli jinoyatchilar ham muddatidan avvalroq ozodlikka chiqishlari mumkin. Biroq, jinoyatchi ketma-ket uzoq muddatli jazo olgan bo'lsa, shartli ravishda ozod etilish imkoniyatiga ham qaramay, keyingi jazo muddatini o'tashga kirishadi. Oklahomada 85% qonun mavjud. Unga ko'ra, mahbus muddatidan avval ozod etilishlari so'rash uchun umumiy qamoq muddatining 85% qismini o'tab bo'lgan bo'lishi kerak. Agar jazo muddati bir necha ming yilga teng bo'lsa, shartli ravishda ozod bo'lish haqida unutsa ham bo'ladi. Tarixdagi eng katta muddatli qamoq jazosi Guinness rekordlari kitobiga kiritilgan. Charles Scott Robinson jismoniy zo'ravonlikda ayblangan va har bir jinoyati uchun 5000 yildan jazo olgan. Shu tariqa Charles Scott Robinsonning jazo muddati 30 ming yilni tashkil qilgan. 1996-yilda Oklahoma shtatida Alan Wayne McLaurin 12750 yillik qamoq jazosiga hukm qilingan. Uni odam o'g'irlash, jismoniy zo'ravonlik va bosqinchilikda ayblaganlar. McLaurinning sherigi Dorin Anderson 1993-yilda 22 ming yilga qamoq jazosini olgan. Ammo Anderson ushbu qarordan norozi bo'lgan va uni qayta ko'rib chiqishlarini talab qilgan ekan. Qayta ko'rib chiqilgan ish uning qamoq muddati 11 ming yilga qisqartirilgan. Masxaraboz qotil John Wayne Gacy tarixdagi eng shafqatsiz qotillardan biri sanaladi. U o'tgan asrning 70-yillarida 33 ta yigitni o'ldirgan va 12 ta qatl 21 karra umrbod qamoq jazosini olgan. 1994-yilda qotil o'lim jazosiga duchor bo'lgan. Bunday jazo turlari faqatgina AQShda emas, misol uchun 1989-yilda Tailandda Chama Tkhipyaso ismli tovlamachi qiz va uning 7 ta sherigi bank operatsiyalarida tovlamachilik qilganlari uchun 141 ming 78 yilga qamoq jazosiga hukm qilinganlar. Ushbu holat ham Guinness rekordlari kitobiga kiritilgan ekan. Videomiz nihoyasiga yetdi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, omon bo'ling.